Endi hozir nima degandim, esizdam. Masharif deyamiz, lekin Yevropaga ketmay, nari borsa Osiyo degandim-da. O'zbekistonni hattoki yaxshi o'yinchisi bo'lishi uchlikda Oybek Bozorov bor edi, lekin Superliga ramziysi yo'q. Nega Oybek Bozorov yo'q? Hozir xorij matbuoti beradigan bo'lsa, O'zbekistonda 2020-yilning eng yaxshi murabbiylari aniqlandi. Tushunmay qoladi ular, jinni bo'lib qoladi. Hozir muxlislar savol tug'ilishi mumkin. Qizil iblislar o'ynashyapti hozir. Hozir bu yerda Abramovni 1-2 o'ringa qo'ygan jurnalistlarga Nobel mukofot berish kerak. Berish kerak. Berish kerak. Sumalaga qo'shib berish. Aziyat chekkan, zarba qabul qilgan hakamga yana zarba bilan borgan ko'p to'lsa sovg'a qilishdi bugun. Biroz shular sporada qoldi. Masalan, Hamro Bekov ham kulib qo'yganda, nominatdan ko'ra hiya deb qo'yganda. Shunaqa degan tashvish bor asosan. 2021-yilda zo'r chempionat bo'ladi, ko'rasiz. Hakamga qatnashmaydimi? Nimaga? Zo'r chempionat bo'ladi deyapsizmi? Assalomu alaykum qadrli Chempionat Asia sayti muxlislari, bizni YouTube kanali va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali kuzatib borayotgan millionlar o'yin ishqibozlari, sizlar bilan ko'rishib turganimizdan benihoyat xursandmiz. Tezkor studiya o'z faoliyatini davom ettiradi. Bugun Tezkor studiya loyihasining joriy 2020-yil hisobidan o'rin olgan so'nggi soni va biz bugun aynan 2020-yilda o'tkazilgan uchrashuvlar bilan futbolimizga oid voqealiklarga to'xtalib o'tamiz. Ular orasida ko'proq to'xtalganimiz hozirgina o'z nihoyasiga yetgan yilning eng yaxshilarini taqdirlash marosimi bo'ladi. Muhokama qilamiz nomzodlar haqida, mana g'oliblar haqida suhbatlashamiz. Bordi menga Tolibjon Qosimov va Shahboz Beyg'amov yordam beradi yaqindan. Xush kelibsizlar. Mavzu aniq, yil yakunlari dastlab to'g'ri pandemik vaziyat tufayli juda ham qiyin keldi. Buni o'sha UEFA tomonidan tashkil etilgan va Zarafshan konsert zalida o'tkazilgan tadbir avvalida berilgan video rolikda ham batafsil ma'lumotlar berib o'tildi. Boy berganlarimiz va qo'lga kiritilganlarimiz haqida bu haqda chuqurroq batafsilroq to'xtalish istagimiz yo'q. Shu boisdan hozir asosiy e'tiborni nominantlar va g'oliblarga qaratamiz. Shahboz, birinchi navbatda yilning eng yaxshi murabbiyi nominatsiyasiga to'xtalsak, ochiq ikkita nominatsiya bo'ldi. Yilning eng yaxshi Superligadagi murabbiyi va yilning O'zbekistondagi eng yaxshi murabbiyi. Shaxsan menga biroz g'alatiroq tuyuldi. Endi bitta qilib qo'ysa bo'larmidi? Shu O'zbekistonning eng yaxshi murabbiyi deb, masalan, Yevropalarda unaqa narsa yo'q shekilli. Eng yaxshi APL murabbiyi, eng yaxshi Angliya murabbiyi degan nominatsiyalar yo'q. Masalan, hammaga nimadir berishga anaqa harakat bo'ldi. Ya'ni hech kim haliga xafa qilib qilishmas, shunga nimadir berilgan. Bu masala yaxshi niyatda qilinadi o'zi, lekin bir tarafdan olib qarasa, menga ham bir sovrin yoqimli bo'lsin deyish mumkin. Lekin bu yilning eng yaxshilarimi, o'sha olgan odam zavqi bo'lishi kerak. Masalan, siz masalan 3 nomzodmiz a любой nominatsiyada. Bu nimadir o'ylayapti, siz nimadir o'ylayapsiz, men nimadir o'ylayman. Eng zo'rlarini aniqlash emas, hammani bir xursand qilish, taqdirlash marosimi bo'lib qolyapti-da. Men aytmoqchi bo'lganim, o'sha yilning eng yaxshisini, masalan, futbolchimi, murabbiymi, boshqami, o'sha bitta o'lish kerak va o'shan qadri bo'ladi-da o'shanda. Masalan, 3 zo'rni ichidan bitta zo'ri chiqib ketsa, masalan, O'zbekistonning eng yaxshi murabbiyi o'zi oldin ham Superliga va O'zbekistonni aniqlanardi va o'sha bizadagi mantiq bo'yicha olib qarasa ham bu yil o'shani bitta qilish kerak edi. Ya'ni Superligada eng yaxshi murabbiy aniqlansa, o'zi avtomatikki O'zbekistonning eng yaxshi murabbiyi bo'ladi. Chunki xalqaro musobaqalar bo'lmadi. Terma jamoalarimiz hech qanaqa musobaqalarda masalan qatnashmadi yoki terma jamoamiz rasmiy o'yinda ham qatnashmadi. Va eng qizig'i kuchli uchlik, o'sha UEFA tomonidan taqdim etilgan nominatsiyalarda kuchli uchliklarni ko'rib ochiq odam hayron qoldi. Masalan, Superligada ham shunaqa. Superliganing eng yaxshi futbolchisi Dragan Cheran kuchli uchlikda yo'q, lekin Tupran Dragan Cheran bo'lgan, lekin Sergeyev Tupranlikda Dragan Cherandan ortda qoldi. Lekin eng yaxshi naqada 3-talikda Sergeyev. Qani mantiq bu yerda? O'zi oxirgi yillarda bu bo'yicha eng yaxshilar aniqlash bo'yicha bir mantiq ko'rmayapman. Nafaqat anaqada o'sha FIFA da ham the best ko'rdik-ku, to'g'ri ovoz berish orqali aniqlanadi-yu, lekin Klopp eng yaxshi murabbiy deb topildi, lekin Kloppni o'ziga ham bu sovrin tatimadi, menimcha. To'g'ri tarixga kirdi-yu, lekin Flick nima qilish kerak o'zi?
iyi yaxshi murabbiy bo'lish uchun hozir O'zbekiston Superligasiga kelib chempion bo'lish kerakmi? Nima qilish kerak sizga savol? Iyi yaxshi bo'lish uchun. Butun dunyo biladi. Ya'ni bizdagi so'rov o'tkazish kerak edi. Ya bizdagi ham masalan Abramov nima qilyapti? Men sizga savol. Abramov kuchli uchlikda nima qilyapti? Endi terma jamoamiz bosh. Endi to'g'ri jurnalistlar ovoziga ko'ra aniqlangan. Endi bizada jurnalistlar ham xayolga kelgan narsa, chunki yil davomida futbol kuzatmaydi ochiqki. Masalan, bizning o'yinni 2ta, 3ta, 1ta asosan chempionat azakila yoki boshqa joylarda ham shu. Men siz ham bilasiz. Endi sal mantiq, sal bir o'ylab qilish kerakda. Eng zo'rimi, eng zo'ri olgandan keyin u tarixga kiradi. U o'yinchoq qo'yishyapti. Hozirni Hojiboy askasi esimga tushib ketdi. Hojiboy Tojibayev rahmatli ustozoda san'atkorimiz aytardi. Haliga hamma bitta o'ringa ikkita odamlarda. Mana chipta desa, mana chipta deb ko'rsatib turardi. Shunga o'xshab masalan, hozir Shota Arveladze, men yaxshiman, sen Shota ket, men ham yaxshiman deb bo'zg'ilik aytadi, shunday qilib qo'yadi hozir. Yo'q, bizda masalan, xorijlik murabbiy bo'lsa, O'zbekiston eng yaxshi murabbiy naqasiga kiritilmaydi. Sabab ko'rmayman, nimaga? Masalan, Klopp Angliyada eng zo'r bo'lishi mumkin, masalan. Bo'ldi ham yaqinda BBC talqiniga. Yo, bo'ldi, bo'lishi mumkin deyman. U lekin bizda Shota Arveladze deylik, men chempion qildi, masalan, eng masalan, Ro'ziqul berdi, bizda O'zbekiston eng yaxshi murabbiy bo'ldi, to'g'rimi? Lekin Shota Arveladze hamma musobaqada Ro'ziqul Berdiyevdan ustun bo'ldi. Lekin O'zbekistonda eng yaxshi murabbiy bo'lmadi, faqat Superligada bo'ldi. O'zbekiston Shota Arveladze garchi xorijlik murabbiy bo'lsa ham, u o'sha O'zbekiston klubini boshqaryapti, O'zbekiston jamoasi. Ya'ni u futbolchi bo'lsa ham, masalan, unda ham bari qo'shsa bo'ladi. Butun dunyo amaliyotda bo'ldi. Bizda nimagadir xorijlik alohida O'zbekistonlik eng yaxshi futbolchi unaqa, mana bunaqa narsalar yo'qotishga bitta aniqlash kerak. Zo'rimi bitta zo'r bo'lsin, o'shanda qiziq bo'ladi. Masalan, O'zbekiston eng yaxshi murabbiy bo'lsa, xalqaro musobaqalar ham bo'lganda, men ikkita unaqa nominant kelardi, bitta Superligada Shota Arveladze deyli yoki boshqa xorijlik bo'lsa, o'sha uchalasi zo'r raqobat qilar. Bitta raqobat ham yo'q, tushunmayman. Hozir xorij matbuoti beradigan bo'lsa, O'zbekistonda 2020-yilning eng yaxshi murabbiylari aniqlandi. Tushunmay qoladi ular, jinni bo'lib qoladi. Nima? Qaysi biri eng zo'ri deydi? Telefon qilib so'raysizmi siz o'zingiz? Bu ham men ham deydi, bu ham. Bilmayman deydi, kimga ham berdi, menga ham. Ovoz berish ham g'alatda bizga. To'g'risi hamma adekvat yondashmaydi. Ochiq aytishim kerak. Abramovni birinchi, ikkinchi o'ringa qo'ygan jurnalistlarga Nobel mukofot berish kerak. Berish kerak. Berish kerak. Sumalaga ham qo'yib berish. Ha, xullas, akalar bir o'ylab ko'radigan narsalar bor ekan. Eldor Shomurodovchi, to'g'ri. Hozir bunga Eldor Shomurodovga kelamiz. Tolibjonning fikrini ham bilaylik bu borada. Chunki men hozir APLni esladik, Angliya Premier Ligasini. U yerda ham mana masalan Yurgen Kloppga berishdi-ku, to'g'rimi? Endi yana kim Germaniyalik deyishmadi. Ha, shu Germaniyalik ekanmiz, o'zimizni Angliya deb birotasiga beraylik endi. Kimga beramiz endi deb kengash yig'ilmadi-yu ularda. To'g'rimi? Berdi shu. Zo'rmi? Zo'r degan. Zo'rmi? Zo'r. Berish kerakda. Stend o'zbekchilik. O'zi haligi jurnalistlarning uchligida ham hozir jurnalistlar aniqlandi. Eng yaxshi jurnalist. O'shanda ham abli ham yaxshi ish qilib turgan bersak bo'lardi. Ikkita jurnalist, mayli. Bu internet jurnalistikasi bo'yicha, bu televizion jurnalist. U ham noto'g'ri bitta. Bu radio bo'yicha deb berish kerak edi. Endi adashmasam hech qayerda jurnalist aniqlanmaydi. Ha. Olibjon. Endi olib qaraydigan bo'lsak, men murabbiylik borasidagi, tanlov borasidagi fikrlarga qo'shilaman, chunki haqiqatan ham murabbiy bitta bo'lishi kerak. Yilning eng yaxshi murabbiyi bitta. Bizda hozir shunaqa bo'lyaptiki, o'sha O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi hamda professional futbol ligasi har ikkala tashkilot alohida-alohida o'z nomzodlarini va laureatlarini e'lon qilyapti-da. Masalan, deylik, Superliganing eng yaxshi futbolchisi, bu to'g'ri. Ya'ni Superliganing eng yaxshi futbolchisi aniqlanishi va O'zbekistonning eng yaxshi futbolchisi aniqlanishi to'g'ri. Bugun shu ikki har ikkalasini Masharif oldi-ku, chunki yarq etib yorib chiqqan legioner bo'lmagani uchun, shu Masharifdan zo'rroq yorib chiqqan legioner bo'lmagani uchun har ikkalasi Masharif. Bu to'g'ri, chunki Superligadan albatta aniqlash lazım. Nimasi to'g'ri? Superliganing eng yaxshi o'yinchisi aniqlanishi to'g'ri va undan zo'r legioner bor-ku? Yo'q. Men tushunmayapsiz, Superliganing deyapman, O'zbekistonlik demayapman. Superligani xoh u Cheran bo'lar, xoh u Golban bo'lar, farqi yo'q. Superligani masalan,
APL oladigan bo'lsak, Azar oladi belgiyalik yoki Kante oladi fransiyalik yoki bo'lmasa Marez oladi jazoirlik. Shunda, ya'ni Super Ligada o'ynayotgan futbolchilar ichida eng yaxshi futbolchini aniqlash va O'zbekiston, chunki O'zbekistonda endi faqat o'zbekistonlik futbolchilar, bunga o'sha Super Ligaga ham, legionerlar ham kiradi. Bu tomonlama to'g'ri. Lekin murabbiylik borasida bu noto'g'ri. Super Liganing eng yaxshi murabbiyi hamda O'zbekistonning bu mantiq yo'q. Superliga O'zbekistonniki bor, to'g'rimi? Mana masalan o'sha dunyoning eng yaxshi murabbiylari aniqlaganda shunaqa bo'ladi. Terma jamoalar ham murabbiylari bo'ladi, bir yoqda klublar, masalan, Chempionlar Ligasi yutgan yoki Yevropa chempionati, Jahon chempionati yutganlar bo'ladi. Bu noto'g'ri, ya'ni ikkita murabbiylikni ikkita murabbiyni aniqlash noto'g'ri, bitta bo'lishi lozim. Tamom. Shaxsiy men aytganim, Superligada chiran hattoki nomzodlar ichiga yo'qligi g'alatida. Ha, bu va yana bir o'sha mantiqsizlik holatda yana bir aytishim mumkin bo'lgani, o'sha Superliganing eng yaxshi o'yinchilar uchligida Sergeyev bor edi, lekin Ramziy yo'q edi. Lekin Oybek Bozorov ham bor edi, o'sha O'zbekistonning hattoki eng yaxshi o'yinchisi bo'lishi uchlikda Oybek Bozorov bor edi, lekin Superliga Ramziysi yo'q. Nega Oybek Bozorov yo'q? Sizlar bo'yicha joylashtirish mumkin. Masalan, o'sha Ramziy terma jamoaga ham yetarlicha e'tiroz topilishi mumkin. Masalan, shaxsan o'zim Paxtakor tayanch yarim himoyachisi Odil Hamrobekovni u yerda ko'rmaganimga hayron qoldim, chunki Hamrobekov juda zo'r mavsum o'tkazdi. Bu nafaqat Ramziyga, yilning eng yaxshi futbolchisi bo'lishga loyiq futbolchi. Yodingizda bo'lsa, o'sha saytimizda yilning eng yaxshi futbolchisini aniqlayotganimizda ovoz berish jarayonida o'sha Narzulla ovoz berish o'yinchilarini belgilab chiqayotganda aytgandim, Hamrobekov yuqori o'rinlardan birini egallashi mumkin. Asosiy favoritlardan men uchun deb eng yaxshi futbolchi, chunki u juda zo'r mavsum o'tkazdi. Tayanch yarim himoya sifatida hujumlarga qo'shilishi ham ajoyib o'yinlar. Ya'ni o'sha oldingi Hamrobekov asosan yonga, orqaga pas bergan bo'lsa, hozir o'yini o'zgardi. U himoyadan to'pni olib chiqmoqda, oldinga to'plar uzatmoqda, golli paslar ham bermoqda, kesma paslar. Aytishim mumkinki, o'sha juda zo'r o'ynadi. Bugungi kunda undan kuchli tayanch yarim himoyachi yo'q bizda. Hatto legionerlar orasida ham. Buni o'zi nomzodlik ko'rsatish uchun bizada nima qilar? Kim ko'p gol urdi, kim o'yinda bitta chiroyli aldab qo'ysa, mana shunga aldanadi. U masalan, istalgan odam ko'rib turib, "Ha, mana chiroyli o'ynadi" deyish mumkin, lekin futbol eng yaxshisini aniqlash uchun futbol tushunchasi bo'lishi kerak, futbol tushunish kerak-da. Endi statistika ham bor-ku, haligi. Odil Hamrobekov eng yaxshi Osiyoda o'sha chempionatda eng yaxshi futbolchi bo'lgandi bizda. Chunki u yerda o'ziga o'zi prosta tak aniqlamay, uni kriteriyalar bor, o'yiniga qaraydi, futbol tushungan odamlar aniqlaydi. O'tirib olib, xayol kelgan o'yinchi yozmaydi yoki statistikaga qarab 1-2 qilib. Shunaqa mana UFA'dagilar eshitasizmi? Yo'q, PFL'da ham. Nimaga Hamrobekov yo'q nomzodlar ichida? Bozorov nega yo'q? Savollar ko'p. Endi bu shaxsiy bizning mulohazalarimiz, fikrimiz, baribir inobatga olmaysizlar. Endi yaxshi o'ynagan futbolchilarni e'tirof etish kerak-da. Masalan, Hamrobekov ham kulib qo'yganda, nominatlar ko'ra "Ha" deb qo'yganda. Shunaqa degan. Miyig'ida kulib qo'ygan bundan qilib. Ha, mayli. Bu bo'yicha ham o'tdik. Endi yilning yaxshi gol bo'lishi shubhasiz Sanjar Tursunov edi. Endi GMK jamoasi Miya Viyami nima deganlar. Ya, unaqa gollar o'zi da bu qoladi-da yilda. O'zi ham kutmagan, ha? Yo, kutib tepgan, ko'rgani, lekin aytmoqchi bo'lgan, bu yerda to'g'ri raqib kim uchundir o'sha Ubaydullayevni goli zo'r, chiroyli gollar ko'p. Bunaqasini kamdan-kam uradi. O'xshash yo'q. O'xshash yo'q. Shuning uchun bu yerda menimcha hech kim qiyinchilik ham, lekin u ham ovoz berish orqali aniqlangan. Bu yerda har taraflama ham olar demoqchiman-da. Bunaqasiga bez vapros. Yilning yaxshi ayol futbolchisi bu shubhasiz Ludmila Karachik, haqiqatan ham bunyodkor jamoasi futbolchisi, O'zbekiston terma jamoasi ham yetakchi rolda. Menimcha bu borada hech qanday e'tirozlar bo'lmasa kerak. Hozir Tolibjonni ko'tarib ketdi. Biroz ko'tarildi Tolibjon harakati. Nimaga bunday deyapsiz? Hozir muxlislar savol tug'ilishi mumkin. Qizil iblislar o'ynashyapti hozir. Manchester United jamoasi Leicesterga qarshi maydonga tushgan va mana hozir o'yinda hisob ochildi. Parallel ravishda, onlayn ravishda hozir o'yin o'tkazilyapti. Afsayt holat bormi yo'qmi degandek qilishdi, yo'q ekan. Aka muxlislar keyin qizig'i yo'q hozir. Tabriklaymiz. Studiyani davom ettiraylik. Tolibjon Babur xayoli joyida emas hozir. Tolibjon Babur. Reshvert urdi. Davom ettir. Karachikka demak 100% qo'shilamiz biz. To'g'risi men ayollar futbolini kuzatib bormayman unaqa. Ayollar futbolini ko'rmadik-ku, qarab fikr bildiraman. Yaqinda uylanadi, shundan keyin ko'rishni boshlaydi. Ma'lumot sifatida aytib ketyapman. Bir narsa deyolmayman.
Futzal mavzusi, futzal mavzusi Tolib Jonga juda ham yaqin. Bu yerda Paxtakor jamoasi a'zosi Akibar Usmonov bu yil ikkinchi marotaba qatorasiga bu yil ham ketma-ket yilning yaxshisi bo'ldi. Menimcha bu borada ham savollar yo'q. Akbar. Ortiqcha e'tirozlar yo'q deyishim mumkin, chunki haqiqatan ham oxirgi yillarda o'sha oxirgi 2-3 mavsumda futzalimizda avlodlar almashinuvi ro'y berdi va o'sha terma jamoada ham Sviridov, Artur Yunusov, Farhod Abdumavlon ko'plab o'sha jahon chempionatiga borgan tajribali yoshi katta futzalchilar o'rniga yosh o'yinchilar yetishib chiqdi va ana shular orasida Akbar Usmonov alohida ajralib turibdi o'yinlari borasi o'yinlari bilan. Bundan tashqari men masalan o'sha bugungi kundagi MK jamoa sharafini himoya qilayotgan Husniddin Nishonovni ham alohida ta'kidlagan bo'lar. Yoki bo'lmasa aslida Paxtakordan chiqqan lekin bugungi kundagi MK'da o'ynayotgan Davron Choriyev juda yaxshi futzalchi, lekin loyiq yoki noloyiqligi nuqtai nazaridan Akbar Usmonov ikkinchi yil ketma-ket olmoqda va ikkala yil ham loyiq edi deb ayta olaman. U terma jamoamizning ham muhim o'yinchilaridan biri. Boz ustiga joriy mavsum deyarli chempion bo'ldi Paxtakor bilan. Hozir 5 ochko farq va Paxtakor chempionlikni berib qo'ymasa kerak. Demak, bu yil qaysidir ma'noda Paxtakor yili bo'ldi desak ham bo'ladi, ham futzalda, ham futbolda nominatsiyalarning ham ko'pchiligi shu Paxtakorda va haqli ravishda jamoada olib borilayotgan islohotlar o'zini ko'rsatmoqda. AGMK'ni ko'p yillik chempionlik seriyasiga chek qo'ydi. Undan oldin o'zi AGMK Ardusga chek qo'ygan edi. Keyin mana qarang, avlodlar almashinuvi futbol futzalda ham, mana hozir jamoada ham. Endi o'zi mavsum avvalida Paxtakor jamoasi AGMK'ning 3 ta muhim o'yinchisini o'ziga sotib oldi, ya'ni shartnoma tuzdi. Shu sababdan ham baribir to'g'ri Paxtakordan keyin Davron Choriyevdek ajoyib o'yinchi o'tdi. Artur Yunusovni oldi AGMK, lekin baribir o'sha undan oldingi mavsumda yetakchi bo'lishida muhim rol o'ynagan Akbar Usmonov, Mashrab Odilovlar Paxtakorga o'tishdi va baribir raqibni eng yaxshi o'yinchilarini o'zingga olganingdan so'ng o'z-o'zidan sen kuchaysan, raqib biroz kuchsizlanadi. Ayollar futboli man futbol. PFL nomzod beradida. Ayollar futboli futzalda o'zi eng yaxshilar aniqlashda bu yerda shaffoflik, ya'ni qanaqa mantiqan ham eng yaxshilar aniqlanadi. Chunki o'sha klub jamoa bosh murabbiylar, sardorlar ovoz beradi. Faqat Superliga deb shunaqa bo'lishi mumkin edi. Masalan, Ramzi yoki Sergey, men tushunmovchilik bor. Negadir kimdir aniqlagan, o'sha faqat o'shanda Cheran tushib qolgani yoki Hamrobekov kirmagan sal bu yerda mana shu savol tug'diradi. Lekin UFA'ning UFA o'sha matbuot xizmatiga savol bu. Bilmadim, qanaqa qanday kriteriyalar bo'yicha nomzodlar aniqlab 5-talik qilib chiqishdi va nimaga Vadim Abramov kirgani g'alati edi. Chunki o'rtoqlik o'yinlarida terma jamoa bosh murabbiy sifatida bu yil provalni bir mavsum bo'ldi. Bunyodkorda ham bilmadim, endi nimadir e'tirof etadigan bir moliyaviy bo'hronlarga tushib qolgan jamoani bir ruhini barib tushirib yubormasdan bir yaxshi harakat qilish uchun unaqa nominatsiya yo'q edi. Shu tomonlarni o'ylab turib biz shunaqa bir xalqmiz-ku biz haligi. Yo'q, eng yaxshilarni qo'yish kerakda baribir. Endi nomzodku, endi kim masalan Abramov bo'lsa kim qo'ysak bo'lardi masalan? Endi men hozir men Abramov qo'yildi degan nomzod qo'yildi degani bilan u baribir yaxshi bo'lmadi-ku. Endi baribir 3 ta kerak edi, shu 2 ta bo'lmaydi-ku. Hamma joyda 3 ta to'p kelyapti-da, bunda 2 ta bo'lib qolyapti. Shuning uchun baribir qo'yishgandir-da Abramov ham. Kim masalan? Mirjalol ham qo'ysa bo'lardi. Bor edi-yu Mirjalol qo'ysak. Yo, masalan Ruziqul berdi, Mirjalol qo'ysak, Abramov uchligi oxirida qoldi. Adashmasam Kappadze bilan kim bor edi yana 5-talikka, keyin oxirida Baxtiyor Ashurmatov. Ha. Baxtiyor Ashurmatov edi-da. Masalan 4 ta nomzod mayli to'g'ri kirgan bu yerda, lekin 5-inchisi ham masalan kim qo'ysak bo'ladi masalan? Bormi? 3 ta qo'yish kerak. Yo'q bo'lsa kimdir qo'yish kerak ekan. Proligidan qo'ysa bo'lmasmi shunda? Yo'q, ko'rdingizmi o'sha qo'yildiki, jurnalistlar ham значит Abramovga ko'p ovoz berganda bilmayman. Yo'q, agar rostda qo'yish kerak bo'lganda Turon bosh murabbiyni qo'ysa bo'lardi Ismoilov, ha? Balki. Ha? Nimaga? Haqiqatda hozir xayolim kelmadi-da, hozir aytganingiz. Nimaga o'sha Ismoilov bo'lmasligi kerak masalan proliga? O'zbekiston doirasidagi chempionatu proliga. Natijaga qarab qaraladigan bo'lsa, haqiqatda mana sovrin ham berishdi-ku. Ya o'zi masalan PFL bilan UFA ham PFL alohida o'tkazish kerak mana shu bunaqa. Chunki mana birlashtirib o'tkazyapti hamma, o'shanda ham bu ham o'voryapti masalan. Bu alohida o'tkazsa uncha bu savollar tug'dirmasligi mumkin. Chunki PFL u Superliga bo'yicha alohida o'tkazish kerak. UFA'ga tiqilmasligi.
Yoki men bilmadim, shuni keyinchalik ko'rib chiqish kerak. Chunki alo, men APLni ham APLniki alohida ko'rib, Premier Liganiki alohida bo'ladi. Angliya keyinchalik alohida o'zi e'lon qiladi. Masalan, to'g'rimi? To'g'ri. To'g'ri. Aniq bilaman. Hamma joy shunaqa. Yilning eng yaxshi yosh futbolchisi da'vogarlar aytarli edi. Abduxod Ne'mat bu nominatsiyada g'alaba qozondi. Menimcha haqli bo'ldi bu. Haqli bo'l bo'l. Yani yo'ldosh bor edi. Ibrohim ham, Abduxod ham, masalan, Hojimat endi shu paxtakor o'tib ketgandan keyin o'yin amaliyotsiz qoldi va o'yin o'ynagan daqiqalar. Agar mavsum oxirida, mavsum oxirigacha agar ketib qolganda balkim ham ishontir aytaman, ancha raqobat qilib beradi. Yana Husayn Norchayev nimagadir kiritilmagani, eng yaxshi yosh futbolchi men uchun Husayn Norchayev bo'ldi. U18 da jamoa chempionlikka o'zi hissasini qo'shdi, o'rinbosarlar bilan 3-chi o'rin bronza medal, ya'ni medal olyapti va birinchi mavsumida yo'q. Asosiy jamoa bilan kumush olyapti va asosiy jamoa tarkibida ham 3 gol urishga muvaffaq bo'ldi. Birinchi debyut mavsumida. Bu ajoyib natija yosh futbolchi. Qaysi yosh futbolchi 3 gol urdi? Menga buni ham o'z jurnalistlar aniqlab berishi kerak-a? Yo'q, yo'q. O'zlar aniqlashdi. Yo'q. Ufadagilar. Ufadagilarda yo'q edi yosh naqada Norchayev. Yo'q, men ko'rmadim. Yo'q, bizga berishganda yo'q dedi. Sizlar ovoz bergansizlar, men ovoz bermadim-ku. Ovoz bermadik. Ahror Rizqullayev yil hakami bo'ldi. Ochiq hakamlik haqida gapirish biroz qiyin. Ko'pchilik murabbiylar ham aytishadi, men hakamlik haqida gapirmayman, lekin bu yerda hozir gap yilning eng yaxshisi haqida ketyapti. O'zi Ravshan Ermatov faoliyatini yakunlab, rahbariyat ko'rgandan keyin o'sha biroz hakamligimizda ham pasayish kuzatildi-da. Mana xalqaroda ham masalan oldin doimiy ravishda xalqaro o'yinlarda hakamlarimiz bo'lar edi. Mana bu yil Osiyo Chempionlar Ligasida boshqa musobaqalarda hakamlarimiz deyarli ko'rmadim. Biz hamma futbolchilarda, lekin deyarli-da, masalan oldindagi futbolchilik, mana futbolchilarda ham jamoa avlodlar almashuv bo'ladi, bizda ham hakamlar bo'yicha avlodlar almashuv bo'lyapti haqiqatan. Yosh hakamlar ko'p ketdi. Yoshga kirib keldi hozir. Endi shunaqa davrga to'g'ri keldi-da va hakamlik, bizni hakamlar ko'p gapiradi, muxlislar ham to'g'ri xatolar bo'ladi, lekin mana VAR tizimi bilan Rossiyada bo'layotgan xatoliklarni ko'ryapmiz, yo Ispaniyada, yo Angliyada o'yin tugagandan keyin ham penalti tepyapti-yu, lekin o'sha yerda muxlislar Manchester unaqa, Manchester bunaqa demayapti. Lekin bizda bitta kichik xato bo'lsa, maydonga Leicester hisob tenglashtirdi. Toriqni kayfiyati biroz tushdi. Davom etamiz. Shu yo VAR bilan ham shunaqa, ya'ni aytmoqchimanki, agar xolisona fikr, bizda hakamlik darajasi, saviyasi ancha yuqori. Ancha yuqori. Yaxshi, shu hakamlarimizni faqat himoya qilish kerak, tepish kerak emas ularni. Bugun mana hozir bir kulminatsiya nuqtasi deb aytishdi-ku, hakamga aziyat chekkan, zarba qabul qilgan hakamga yana zarba bilan borgan ko'p to'lsa sovg'a qilishdi bugun. Biroz shu narsa qolib qoldi. Vaziyatga nuqta qo'yiladi deyilganga 3 kvartira berisharami? Men nimadir bo'lar ekan desam, mashina, kvartira, kompensatsiya to'g'on pul sifatida berisharami desam, ko'p to'lib beraversam, ko'p to'lasa zarba. Mayli endi. Yaxshi, mana shunchalik ham qilishibdi-ku, shu narsa kechirim so'rgandek. Bu ham kechirim so'rgandek gapmi hozir? Shokata Nasibullayev ham bar futbol bo'ladi, ehtiro. Endi unaqa bo'lib ketmasligi kerak edi, lekin futbolda hamma narsa bo'lib turadi. Egar ham boshqa qilish kesmay deyishar, mana kechirim so'rashdi, albatta bu ham kerak edi. Biroz to'g'ri kutmagandek, lekin insoniylik jihatdan bu Nefti tomonidan yaxshi bo'ldi. Mana Tezkor studiya oxirgi son deyapsiz, joriy yildagi eng yaxshi futbolchi siz uchun O'zbekistonda. Superlig aralashtirib bitta aytayin bo'ldi. Endi aytayin Masharipov. Masharipov. Endi o'sha qizil kartochka ko'z yumamiz. Umumiy ba'zi qizil kartochka aloqasi yo'q. Umumiy olganda ba'zi Masharipov uni mana bu yilgi eng nima deydi, g'romki deydi, baland o'sha transferdan biri ham Al-Nasr o'tish nima balan grom. Endi hozir endi hozir men nima degandim, men sizdan Masharipov deyamiz, lekin Yevropaga ketmay nari borsa Osiyo degandimda. Ya'ni gromki deyapsiz. Al-Nasr agar O'zbekiston tarixidagi eng yaxshi transferlar 10 taligiga palyubom kirolmaydi. To'g'ri, endi baribir hozir nisbatan yana baribir yaxshi deb o'sha Al-Nasr go'zi paxtadan qolgandan ko'ra. Ya o'zi uchun yaxshi, lekin O'zbekiston terma endi o'zi uchun yaxshida.
Eng banani ba bir hozircha shu Genovaga o'tgan o'tib turibdi Eldor Shomurodov. Yo'q, men shuni boy aytmoqchi edim-da, to'g'ri Eldor Shomurodov gap yo'q. Zu, haqiqatan O'zbekistondagi eng yaxshi futbolchi, eng kuchli deylik. Lekin 2020-yildagi O'zbekistonning eng yaxshi futbolchisi Shomurodov emas-da, garchi Genovaga o'tgan bo'lsa. O'yinini juda yoqtiraman, o'zini ham hurmat qilaman, lekin bu degani 2020-yil Eldor Shomurodov uchlikka bo'lishga haqli degani emas. 3ta gol urdi-da shu yil davomida Shomurodov 3ta gol urdi. Hujumchi, mayli yarim himoyachi bo'lsa ham tushunardi. Qanaqasiga eng yaxshilar qatoriga turishi mumkin. Endi o'ynayapti, masalan, hujumchi bo'lsa ham, masalan, ikkinchi hujumchi rolini bajarishi jamoada. Top jamoaga, top chempionatga borgani uchun eng yaxshilar qatoriga tilga olinishi ham O'zbekiston eng kuchli futbolchisi, gap yo'q. Lekin 2020-yillarga aniqlanyapti-ki, kelgusi yil yana aniqlanadi. O'shanda yana da'vogarlik qilish mumkin. Shu meni xavotirga solayotgani ko'proq hozir Genovada bosh murabbiy o'zgardi-yu, o'sha murabbiy yana qaytdi, oldin ishlagan murabbiy. O'sha birinchi o'yindayoq Shomurodovni maydonga tushirmadi. Ko'proq bo'ladi. Ko'proq narsa emas. Shomurodov endi vaqt bilan bog'liq savol bo'ladi. Shomurodov hali Rostovda ham birdan o'ynab ketmagan. O'sha sabr bilan Kamaka bilan nimaga imkoniyat beryapti? Oxirgi golni urdi-yu. Pandev ham uchdi, gol urdi-ku. Ikkita gol urdi. Destro aytyapsizmi? Destro. O'sha balki ularga imkoniyat beryapti, balki ularga ko'proq ishonyaptimi? Endi baribir 2021-yilda Eldor Shomurodovdan sermahsullik kutib qolamiz. Shabani bir yualtir Eldor. Nima? Men nima dedim? Endi kamroq gol urdi. Yo'q, bu fakt aytyapman. Uyaladigan narsa o'z yo'q. 2021-yil yana eng yaxshi bo'lishi mumkin. Bu yil baribir ola olmadi. Haqli edi. Agar Eldor Shomurodov olib ketganda, masalan, Masharipov xafa bo'lardi-da. Hujumchi 3ta gol urdi, lekin faqat nom chiqarib qo'ydi, lekin nomi unga 2020-yil ham eng yaxshi savol berishi bu adolatsizlik bo'ladi. To'g'ri bo'ladi. To'g'ri, umumiy olganda 2020-yil endi pandemiya yaxshi bo'libdi, uni to'g'ri deydilar. Mayli, Belarusmi haqiqatdan yaxshi o'ynadi. Uni muammosi emas, u chempion qildi. Bir mavsum davomida nomsiz, nomi chiqmagan bir jamoaga bordi, o'zini ko'rsatdi. Eng grand jamoasi e'tiboriga tushdi, bordi, ya'ni oldi, to'pirar bo'ldi, eng yaxshi futbolchi bo'ldi, chempion bo'ldi, lekin nomzodlar qatorida ham yo'q edi. O'sha Abram terma jamoa o'ynatmoqchi emasman degandan keyin chota nomzodlar orasida ko'rmadim. Ha, shu gapga ular o'padigidan quloq yetib bordi. Ha, shu bir keskin gapirdi-yu, yaxshi bo'lib qaqladi. O'zi rostdan shunaqa bo'lganmikan? Bo'lgandi, yaxshi bo'lib intervyu berdi. Yaxshi bo'lib o'zi tan oldi-ku, qo'l tashlamaganmanda-da, biroq. Yo'q, u Arveladzega intervyu ko'rmagan bo'lsangiz, noto'g'ri ma'lumot bermang. Ha, endi. Arveladze bo'yicha gapirdi u. Adashdim, uzr. Arveladzeni aytdi. Adashi ovoz beryapti. Hayol Manchester o'yiniga ketib qoldi. Ha, bunaqa dasturda adashingiz qo'rqinchli narsa emas. Eng muhimi hayot adashish kerak emas, Solijon. Eng muhimi shu. Uylanishda adashish kerak emas, bu hayotda adashish kerak emas, keyin bu eng muhimi shu deb mana. Bu gap sal shabaga. Men unaqa xursinib gapiryapsiz. Yo'q, shu adashish kerak emas. Uylanishda adashish kerak emas dedi, hozir shabaga aytishingiz kerak. Yo'q, xursinib gapiryaptilar. Bo'ldi, deb o'tiringlar, bo'ldi. Dasturga yakunlaymiz. 2020-yil nima aytmoqchi edim, gap fikrimdan ham bo'lib yuborlar. 2020-yilda haqiqatan ham barchamiz uchun sinovli yillar bo'ldi. Xudo xolasa 2021-yilda hammasi yaxshi bo'lishi kerak. 2020-yil biz 30-40 yildan keyin nevaralarimizga, evaralarimizga 2020-yil bo'lmagan tarixda deb aytaylik, shunaqa bir va menga bugun Ufadagi bir jarayon yoqdi. Bu jarayon juda ham o'zim oldin ham oldingilarda ham yaxshi ko'rardim. Qarishlar bormi, betaraflar bormi desa, hamma ana ko'taradi-ku nimani. Biz bir xilda ssenariy bor-ku. Lekin kim aytdi, Narzul aytdimi, bitta yo'q degan nima ham ko'rsatildi. Men uchun ham adashib ketgan bo'lsam, ko'tarayotgan paytda orqasiga yo'q yozilgan, oldiga ha yozilgan-ku. O'sha jarayoni. Yo'q, unaqa emas. Alohida yo'q, alohida edi. Yo'q, menimcha orqasida bo'lsa kerak shu. Yo'q, alohida. Kimda yo'q, yo'q ko'rsatdi. Agar shu suratga olganmiz. Ha, yo'q, o'yini qilib yubordingiz. O'sha suratga olganmiz, shundan narsani chop etamiz saytimizda. Bir vaqt to'g'ri kalla qo'yadi, bilasiz. Bir narsa yoqardi menga, rahmat Emrabrovga davrida shu konferensiya o'tkazdilar, yer sar hisoblariga bag'ishlangan. U yerda o'sha Marabor akam o'zlari chiqib gapirardilar va yil davomidagi masalan qancha pul ishlatildi, qancha pul nimaga ishlatildi, pul hisobotda, hisobotda shunaqa qilinardi. Bu yil 20 millionida mana buncha pul ishlatildi degan
bir ma'lumotlarni berarlar, bu haqiqatan ham qiziqarli faktida pul nima ketayotganligi ma'lum bo'lardi. Bu safar endi varaq-varaqlar bunaqa bo'lindi, ma'lum. Bunga ham ko'z yumamiz. Qadrli muxlislar, Tezkor studiya loyihasining 2020-yildagi so'nggi sonini tomosha qildingiz, bizni kuzatib boring. Ofidagilardan yaxshi yomon gaplar uchun rozi bo'lasizlar degan umiddamiz. Yaxshilarni olasizlar, yomonlarni tashlab yuborasizlar. 2021-yilda zo'r chempionat bo'ladi, ko'rasiz. Agentga qatnashmaydimanmi? Nimaga? Zo'r chempionat bo'ladi deyapsizmi? Nima? Agentga yomon chempionat qilyapti. Endi gapda. Nimaga u agentga yopishasiz? Aynan mana shu pallada bugungi dasturga yakun yasaymiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Bizning hot doglarimiz keldi sovqalida.